Bu oy zanjirband shayton, makr etolmay hayron. Qoyim bo'lsin-da iymon, qo'llasin bizni Rahmon. Ramazonga yetdik, do'stlar, alhamdulillah. Taqvo oyi muborak. Yo subhanalloh. Alhamdulillah. Allohimning rahmati yomg'irdayin yoqqan oy. Bunda ajru savoblar dengizdayin oqqan oy. Shayton ko'zlaridan qonlar to'lib oqqan oy. Shayton ko'zlaridan qonlar to'lib oqqan oy. Ramazonga yetdik, do'stlar, alhamdulillah. Alhamdulillah. Taqvo oyi muborak. Alhamdulillah. Ya subhanalloh. Ramazonga yetdik, do'stlar, alhamdulillah. Alhamdulillah. Taqvo oyi muborak. Alhamdulillah. Ya subhanalloh. Qiling Qur'on tilovat, go'zal bo'lsin qiroat. Niyatimiz hidoyat, qilaylikda ibodat. Xatm etib Qur'onni, ko'ngil topsin halovat. Xatm etib Qur'onni, ko'ngil topsin halovat. Ramazonga yetdik, do'stlar, alhamdulillah. Alhamdulillah. Taqvo oyi muborak. Alhamdulillah. Ya subhanalloh. Ramazonga yetdik, do'stlar, alhamdulillah. Alhamdulillah. Taqvo oyi muborak. Alhamdulillah. Ya subhanalloh. Jannat eshiklarini ochib qo'yarkan Alloh. Do'zax eshigin butkul yopib qo'yarkan Alloh. Rahmatlar yoqqan oyda undan topaylik panoh. Rahmatlar yoqqan oyda undan topaylik panoh. Ramazonga yetdik, do'stlar, alhamdulillah. Alhamdulillah. Taqvo oyi muborak. Alhamdulillah. Ya subhanalloh. Ramazonga yetdik, do'stlar, alhamdulillah. Alhamdulillah. Taqvo oyi muborak. Alhamdulillah. Ya subhanalloh.